deputatning bir kuni nomli ko'rsatuvimizni e'tiboringizga havola etishni boshlaymiz. Navbatdagi qahramonimiz xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi deputati Shomansur aka Sadullayev bo'ladilar. Shomansur aka odatda ertalab uydan 7:30 da chiqib ketar ekanlar. Keling, hozir uylardan boshlab ularni kun davomida kuzatamiz. Hozir uylarni taqlaymiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Shomansur aka? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz kelay? Har kuni ertalab kuzatasizmi? Ha, mana har kuni mana ayolim, kelinim, hammalaringiz erta bilan ishni kuzatishadi. Men ketib vaqtli ketaman, undan keyin bilan o'zingiz ishlaringizga qarab ketasiz. Shomansur aka qarshi bo'lmasangiz, sizga mikrofonlarni taqib qo'yamiz. Va kun davomida sizni kuzatamiz. Mavlid opajon, qanaqa kuzatasiz ertalab Shomansur aka? Kuzatib qo'ying shunaqa. Yaxshi borib keling, ochamiz. Bo'ldi, bo'ldi, o'zim ochaman. Turdikmi? Ketdik. Shomansur Sadullayev, texnika fanlari doktori, professor. O'zbekiston Respublikasi fan arbobi. O'zbekiston Respublikasining fan va texnika sohasidagi 1 darajali davlat mukofoti laureati. Odatda ertalab 7:30 da chiqib ketasiz, a? Qayerga ketyapmiz hozir Shomansur aka? Hozir mana asosiy ishlaydigan ishxonamizga, Fanlar akademiyasini akademik Sobir Yunusov nomidagi o'simlik moddalari kimyosi institutiga ketyapmiz. Ishni ertalab o'sha 8:00 dan boshlaganimizda ilmiy xodimlarim bilan bo'ladigan har kundagi ishlarni, ketish jarayonlarini, institut muammolarini, loyihalarimizni o'shalar bo'yicha qisqa-qisqa axborot olamiz. Bizga hamma narsa qiziq bugun Shomansur aka, chunki bizga deputatning bir kuni nomli ko'rsatuvimizda aynan bizni bugungi deputatimizni faoliyatlarini bevosita ko'rsatishimiz shart. Avuray, kim qo'ng'iroq qilyapti? Fanlar akademiyasi. Alo. Shomansur akani kun davomida kuzatib, bu insonning telefoni kun davomida tinmasligiga guvoh bo'ldik. Deputatimiz yo'l-yo'lakay qo'ng'iroq orqali bitadigan ishlarni hal qilib ketaverar ekan. Shomansur aka, deputat qanday bo'lish kerak? Siz nima uchun deputat bo'ldingiz? Deputat mana deputatni o'zini ustavlari bor, me'yoriy hujjatlar bor. Endi undan tashqari sodda qilib til bilan aytganda saylangan okrugdan o'sha yerdagi muammolarni, xalqni qiynayotgan muammolarni imkon darajasida qo'ldan kelgancha yordam berish birinchi galda. Farovon turmushga yo'naltiradigan ishlarni amalga oshirish. Va o'sha yerdagi xalqni mana hozirgi bo'layotgan islohotlarimiz, davlatimiz rahbari tomonidan qisqa mana 5 yil ichida juda katta islohotlar bo'ldi. O'shanda faol ishtirokini ta'minlash uchun imkoniyat yaratadigan inson bo'lish kerak. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu ko'rsatuvimiz davomida faoliyati yoritilayotgan 4-chi deputat. Bu insonlar aynan deputat qanday bo'lishi kerak degan savolga turlicha javob bermoqdilar va mantiqan bir-birlarining fikrlarini to'ldiryaptilar. Endi odamlar keladi, qayerga murojaat qilib kelishadi? Sizni oldingizga kelish uchun qayerga murojaat qilish kerak? Shomansur aka, mana sizni hozir ko'rishyapti teletomoshabinlar, a? Mirzo Ulug'bek tumanidagi Shomansur akani oldilariga kelamiz. Misol uchun Mirzo Ulug'bek tumanida yashovchi insonlar qayerga kelishsa, qayerga murojaat qilib sizni topishadi ular? Mana eng oson yo'li men asosiy ish faoliyatim olib boradigan joyda alohida joylar bo'lganman. Odamlarni kelishuv uchun, kelishuv uchun o'sha yerda qabul qilamiz, o'sha yerda bevosita qilamiz. Nega desangiz, u yerda bizning ishxona biznes man saylangan okrug yonidada. U yerda o'sha 8 ta mahalla yomon-yon, unaqa uzoq emas. O'shaning uchun men mahallalarga ham boraman.
bevosita mahalla faollari bilan bevosita. Yaqinda ham 3ta avlod uchrashuv bo'ldi. Unda ham o'sha Sayram mahallasida bevosita o'sha yoshlar, nuroniylar, o'rta yoshlilar bilan bevosita suhbat qilib, ularning muammolarini hal qilish imkoniyatiga bo'lib, o'sha muammolarni hal qilish kerak. Tanqid ham qilib turishadimi? Tanqid bo'ladi endi, albatta tanqidsiz. Qanaqa tanqid eshitgansiz o'zingiz shaxsan? Tanqid shundan iboratki, bir xil qilinadigan so'rovlar bormi, o'shalar vaqtida kelmasligi, yo bo'lmasam murojaat qildi-yu, o'shani qaysidir bir korxona bilan birgalikda olib borish qonuniy asoslariga bo'lmagan joylari ham bo'lib turadi-da. Lekin uni qonun darajasida hal qilish imkoniyati bo'lmagan joylari bor. Shunda deputat qo'lidan kelmadi degan bu narsa, lekin uni tanqidiy o'shani asoslab tushuntirganingizdan keyin boyga aholini haqiqati shunaqa ekan. Buni mana bu yo'lda bilan yursak, biz o'sha joyga boramiz degan fikrlarni aytamiz. Mana shu tarzda suhbatlashib, Shomansur aka bilan ular ishlaydigan muassasaga yetib keldik. Ro'zalan, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Mana ma'onim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Fanomzoda. Himoya qilgan hozir umumiy ishlar bo'yicha ma'on va shu bilan bir qatorda meni yordamchim deputatga yordamchisiz. Ish qilish ancha murakkab, chunki hajm katta. Deputat sifatida ham ularga suyanasiz-a? Nafaqat ilmiy xodim sifatida. Bu mana o'sha okruglarimga borib, yana birgalikda boramiz. Goda mana boy ishlarim ko'payib ketganda borib muammolarni hal qilib, men bo'lmasligim mumkin. Biron bir maylisga ketib qolgan taqdirda o'sha Ro'zali Botirovga kelib, uchrashib, o'sha tumandagi o'sha okrugimizni xodimlari, mahallani raislari hammasi bilishadi. Ro'zaliga charchab qolmayapsizmi bularga deputatni yordamchisi sifatida? Menimcha har bitta xalqimizga yordam berish endi chunki bular oliy olmasa kanada Shomansur aka, siz ham oliy olmaysizmi? Yo'q, bularga oliy qilib berasizmi? Yo'q, bu endi o'zining asosiy vazifasidan oliy oladi. Lekin qo'shimcha deputat yordamchisi sifatida. Deputat yordamchisi sifatida, chunki uni ko'zda tutilmagan bu narsa. To'g'rimi? Qanaqa u oliy olmasdan ishlayverasizmi, yaxshimi hammasi? Qo'limizdan kelgancha yaxshilik qilsak deymiz. Insonlarda bir qanaqadir muammosi bo'lsa, shuni domlaga yetkazishda yordamchi bo'lib ularga bir yaxshilik beraylik deymizda. Rahmat. Kiramiz, a? Kiramiz, kiramiz. Bu yerda asosan dorivor tabiiy birikmalar bo'yicha umumiy ishlar olib boriladi. Tabiiy birikmalar shu dorivor o'simliklardan olingan moddalarni fundamental ishlanishlar asosida amaliyotga tatbiq qilish. Meditsinaga, farmakologiyaga, qishloq xo'jaligiga, oziq-ovqat sanoatiga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shahzoda opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Mana bizning tuman kengashini yo'nalishi bo'yicha raislari Shahzoda opa bizga birgalikda o'sha okrugdagi muammolar yo bo'lmasa tumandagi muammolarni birgalikda hal qilishga imkoniyatimiz bor. Men jap qo'lim yetmaganda Shahzoda opa birgalikda yordam berib maslahat yo'naltirib turadilar. Shu o'rinda Shomansur akani xonalarini ko'rgimiz va uni sizga ham ko'rsatgimiz keldi. Bu sizning xonangiz, a? Bu meni xonam. Keyin undan keyin bitta xonangizni ko'ringlar. Ketdik. Demak, hozir narsalaringizni qo'yib majlisga kirasiz, a? Bu sizning xonangiz, a? Insonlarni ham shu yerda qabul qilasizmi, kirgizishadimi ularni? Yoki alohida xona qilib qo'yganmisiz pastda? Mana murojaatchilarni. Murojaatchilarga mana bu yerda boyiga xos majlis o'tkazadigan xonamiz bor. Ko'pchilik bo'lib keladigan bo'lsa, o'sha yerda qabul qilamiz. Mahalla raislari bir necha marta kelib, faollar birgalikda o'sha yerda o'tkazganmiz majlislarni. Bitta alohida keladiganda imkoniyatga qarab bu yerda ham qabul qilamiz. Bu yerda ham qabul qilamiz. Qabul qilamiz. Bemalol va shu bo'yicha muammolarni hal qilishga harakat qilamiz. Bu arada ilmiy ahamiyatga ega bo'lgan majlis ham boshlanib qoldi. Biz astalik bilan deputatimizni kuzatishda davom etdik. Navbati bilan kelishni surib turgan edik. Mana bugun kun tartibida 3 ta masala.
Demek Capin, Spinoza, hunçeleri ve yetilmeyen meyvelerden biyolojik faal maddeleri sadiq informasiyası, antiaritmin preparatını klinik sınavlarına biriş masalası bu işe Tursun Hoca'ya Firuze Muratov'un ahbaratı, geranil preparatı hakkında mavuzatçı Norbatayeva. Ko'rsatuvimiz davomida suhbatdoshlarimizning asosiy faoliyatlarini emas, balki deputatlik faoliyatlarini ko'proq yoritishga harakat qilamiz. Shunday ekan, hal qilinayotgan va hal qilinishi kerak bo'lgan masalalar sari olg'a. Yaqinda bir katta ishlarga qo'l urganmiz, shu tumanlarni asfalt qilish masalasi. O'sha ichida mahallalar bizani o'qirib ketishdi. Lekin o'sha moliyalashtirish pulları ajratilgan. Her bir deputatga 2 milyard so'mdan pul ajratilgan. Lekin o'shani bu pullar bevosita himoya qilingan, smetalar tuzilgan, hammasi o'rnatilgan tartibda loyihalashtirilgan, lekin u tuman hisob raqamiga tushadi. U tuman ular endi davlat xaridlari degandek-ki, uni konkursga e'lon qilish kerak. Konkursda hajmi unaqacha katta bo'lmagandan keyin 3 marta qo'yildik, u konkursdan imkoniyat bo'lmadi. Hozir endi o'sha yaxshi 259-chi vazirlar mahkamasining qarori bo'yicha qaror chiqqan. Shunga yo'naltirish orqali o'sha hududda asfalt qilishga kelishildi. Shahar hokimiyatining qarori chiqdi bu bo'yicha. Shunga o'xshagan, chunki cho'zilib ketgan joylari bo'lganda odamlar yo'lda bu masalada to'polon qilishadi, lekin hozir bu masala hal bo'lyapti. Biz Shamansur aka bilan o'zlari saylangan hududdagi 142-chi umumta'lim maktabiga yetib keldik. Bu yerda ham deputatimiz telefon orqali ayrim masalalarni hal etishda davom ettilar. Biz esa jimgina kuzatishga harakat qilamiz u, ammo baribir qiziquvchanligimiz oshib, savolga tutib qo'ya beramiz. Shunga bir yordam berib yuborsangiz. Ochmagan, yangi qilgan, yangi novoxona mahallaga ochgan. Hamma narsasi shunga. Xo'p. Mana hozir Shomansur aka bitta muammoni hal qilyaptilar. Maktabga keldik, qilinayotgan, qilinishi kerak bo'lgan ishlarni ko'rishga. Lekin shu paytni o'zida yana bir muammo hal qilinyapti. Yo'l aka. İşlerini bitirip ketyaptılar bizim deputatımız. Hozir so'raymiz. Bizga qiziq. Vodoprovod liftni chaqirtirdim, liftni masalasini. Uni banyo tutdim, lift o'sha 19-20 uylarda lift yaxshi ishlamayapti dedi. To'g'rimi? Shu liftlarni amaliyotga tatbiq qilish uchun ekspertizasini qildinglarmi, olib kelinglar, men uni moliyalashtiraman dedim. Nima bo'ldi bizga qiziq hozir? Mana hozir shundan bo'ldiki, momoni mana bitta Darxon mahallasi bor, yangi mahalla qo'mitasining yonida xalqqa imkoniyat yaratib, o'sha yerda non yopadigan kichkinagina novoxona qilingan. Shanba kuni aylanib yurib, o'sha yerdagi muammolarni ko'rdim. Endi o'sha yerdagi novoxona ishga tushishiga gazli bosimi to'g'ri kelmayapti-da. Loyihalari bor, hamma hujjatlari bor. Hozir kotibiyatdan etib tuman gazli bizani Mirzo Ulug'bek tumanining kotibiyati Shonvar aka bor. O'sha orqali keyin tuman gaz boshqarmasining boshlig'ini menga ulab bering. Menga hozir chiqsin, cho'ti men telefon qilyapman, olmayapti. Betamiyari hujjatlar hammasi to'g'ri, o'zini ham qo'li bor. Demak, bosimini to'g'irlab bersa, ertaga xalq o'sha yerdan manfaatdor bo'lib, o'sha yerdan non olish imkoniyati ega. Maktabga kirib borar ekanmiz, bu yerda bitta emas, bir nechta masalalar hal bo'layotganining guvohi bo'ldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Zumuslar qani? Bizani moliyalashtirishgan bo'lganiga boyagi tadbirlar, remontlar, boshqalar yaxshi bo'yaptimi o'zi? Mana shu sport maydonchasimi? Maktabda sport maydon yo'q edi. Hozirgi kunda yopiq sport, futbol va basketbol maydoni hozir qurilyapti. Ishi xudo xolasa yakunlanib qoladi shu. Mana endi
bize onu layihalarını ko'rsatib berishdi. O'sha moliyalashtir smetalar hammasi chiqdi. Bu bilan ben shahar kengashiga murojaat qildim. Budjet komissiyadan bunu moliyalashtirishga ekspertizadan o'tib hammasi bo'ldi. Shundan keyin shahar kengashida ma'qullandi bu masala. Ma'qullangandan keyin shahar o'sha qo'shimcha mablag'lari hisobidan tuman kengashini o'sha moliyalashtirish bo'limiga moliyasi tushdi. Konkursni e'lon qilib, mana hozir bu masala bo'yicha yutgan odam endi oxirigacha yetkazish arafasida turibdi, to'g'rimi? Xolis. Ha, bular hammasi boshqatdan qilindimi, undan qilindimi? Hammasi boshqatdan qilindi. Yo'q edi endi, plashatka yo'q edi. Hozir mana mini futbol, basketbolni anaqa shitlarini qo'yadi, bemalol o'ynaydigan joy bo'ladi mana. Jarayonda. Jarayonda ketyapti. Yana bitta jarayon o'sha isitish tizimi. Isitish tizimi. Boshlaymiz. Boshlaymizdan nega o'tamiz? Bitta ish yakunlandi. Hozir sport maydonimiz bilan mana bu yuqoridagi binomizda hozir ta'mirlash ishlari boriladi. Bu yerga qancha miqdordagi mablag' ajratilgan, Shamansur aka? Bu yergami? Hozir bizani smetamiz bo'yicha 120 million, 122 million pul ajratilgan. Pullar oqib yotardi bitta. Bizi kelib ko'rib, yordamchim keldi. Mana hozir zamonaviy batareyalar qo'yildi, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiring. Mana issiqmi? Ha. So'qatmayapsizmi? Yo'q. Oynalar ochib qo'yganmiz, hattoki issiqligida. Endi hozir ertaga menga. O'qishlar yaxshimi? Yangi batareya o'sha zamon talablariga mos. Juda zo'r. Mana bir haftadan buyon foydalanmayapmiz, mazza qilyapmiz. Xonaga qo'yildi bunaqadan. Hozir boshlang'ich zdaniyamizda 12 ta kabinet xonasi bor. 12 ta xonaga. Hammasiga qo'yildi. Boshlang'ich katta zdaniyamizda ham, katta binomizda ham hamma xonalar almashtirildi. Deputatimizning faoliyatlaridan mamnunmisiz? Albatta. Kattakon rahmat deymiz. Sog' bo'ling. Xat bilan murojaat qilinganmi? Qanaqa bo'lgan bu jarayon? Mana xat qilib chiqishdi muammo borligini. Shu bo'yicha biz ko'rib smetalarni qilib, tuman ta'lim bosh boshqarmasi orqali bu masalani hal qildik. Qancha javob keldi sizning xatingizga? Bizni bir hafta 10 kun ichida hal bo'ldi. Hal bo'ldi. Demak, ish jarayon boshlandi. Ishlamayapti deyishdan avval murojaat qilish kerak. Albatta, albatta murojaat. Rasmiy ravishda, xat bilan, og'zaki emas, tartib bilan murojaat qilinsa, o'rnatilgan tartibda bo'lsa, keyin kelib mutaxassislar o'rganadi. Bundan keyin hammasi o'sha tuman ta'lim boshqarmasi orqali hal qilish imkoniyati. Chunki moliyalashtirish markazini ham tushirib berdik bo'yicha. Bu yerda tuman bosh boshqarmasi, ta'lim bosh boshqarmasi moliyasi bilan bir qatorda mana qo'shimcha o'zim moliyalashtirish hisobidan u yoqqa ham tushirilgan pullarni ikkalovi birlashtirib ishlatilib zamonaviy ahvolga keldi. Maktabdagi bolajonlarni issiqqina xonalarda ta'lim olayotganliklarini ko'rib, rost quvondim, ammo binodan chiqib ketar ekanmiz, yana bir muammoga duch keldik. Bu yerda endi ikkita ishga o'rta hisobda 250 million pul ajratilgan. Boy ikkiga bo'lindi-ku, sport maydonchasi bo'lsa, 250 million pul ajratilgan man tomonidan. U boshqarmadan tashqari. Sport zaliga. Bunda muammo bor ekan. Nima bor ekan? Salimizda atoplan yetmay qolgan o'sha vaqtda bu tomonlar qilinganda sport zaliga yetmay qolgan. Nega o'shani yomasam? O'shani ekspertiza qilib, chiqing, tayyorlab bering menga. Yopiq, yopiq. Bo'ldi, yomasam qishki savob. O'shani savlab, mutaxassislik loyihasi bo'lsa kerak. Loyihasi bor, nima me'morlashtirmay qolib ketdi. Nega yetmay qoldi? Aytmadi. Nega o'sha xat bilan chiqmoqchi edi? Xat bilan chiqinglar menga. Bo'lsa buni ko'rib chiqaman. Men o'zim xatdan yana alohida kelaman deb o'tirib maslahatlashib imkoniyatni topib moliyalashtirish. Chunki hozir remont qilyapti-ku, oxirigacha yetkazmasin o'shani. Bir to'lis ishida bo'ladi. Issiqida, issiqida. Qop ketmasin, mayli. Marhamat, uni tayyorlab olib chiqasiz menga. Xo'pmi? Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. O'rnatilgan tartibda qog'oz bilan bo'ladigan bo'lsa, hammasi hisob-kitobi to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ekspertizadan o'tgan bo'lsa, uni moliyalashtirishga imkoniyat bo'ladi. Bunaqa katta mablag' talab qilmaydi.
tushlik payti bo'ldi. Ammo Shoh Mansur aka tamaddi qilib olishni xayollarga ham keltirayotganlari yo'q. Shunda sekingina deputatimizning yoshlarini so'radim. So'radim-u, 70 degan javobni eshitib, biroz hayratlandim. Ko'z tegmasin-u, Shoh Mansur akaning shijoati 30 yoshdagi yigitlarnikidan qolishmaydi. Bu yerda nima ishlar amalga oshirilgan Shoh Mansur? Bu yerda asosan mana telefoningiz tinmas ekan-a, kechirasiz, muammolar bilan telefon qilishadi. Menga telefon qilaveradi. Alo. Bularga bir paytda EVL kerak bo'ldi, EVL kerak edi. O'pkani sun'iy ventilyatsiya qiladigan jihoz. Endi qisqa qilib xalqona tilida aytadigan bo'lsak, nafas olishga yordam beruvchi. Mana nafas olishga yordam beruvchi apparat. Shu masalasi shu bo'yicha gaplashdik. Bolalar, menimcha bu mavzu hech bir insonni befarq qoldirmasa kerak. Jumladan bizning bugungi suhbatdoshimizni ham murg'akkina go'daklarga ko'mak so'ragan shifokorning murojaati befarq qoldirmadi. Menga murojaat qilishdi. Shu murojaat bo'yicha o'sha o'pkani sun'iy nafas oldiradigan jihoz kerak. Bu bolajonlarga? Bolajonlarga. Bolajonlarga yoshligi, yosh o'shalarni. 1 kilo 300, 1 kilolik bolalar bo'ladi. Chala tug'ilgan bolalar. Muddati yetmasdan shu ular ko'pincha nafas organlari shikastlangan bo'ladi. O'sha nafas sentrlari yaxshi ishlamaydigan bo'ladi. O'pkasi yaxshi ochilmagan bo'ladi. Shuning uchun sun'iy nafas apparatlari bizga ko'pincha kerak bo'ladi. Biz Shoh Mansur akani tashqarida qoldirib, shifokor suhbatini olish uchun sekingina u bilan tibbiyot muassasasiga kirdik. Mana mana bu apparat. Bolamiz kuyizda yotibdi, ana ichkarida. Mana monitorda ko'rsatkichlar ko'rsatib turibdi hammasi. Shu. Bola bormi ichida? Ha? 1 kilo 300. Bunaqa apparatda qancha muddat davomida yotadi? Endi ahvoli yaxshilangancha, pnevmoniyani razrishatsa qilgunchadi. Homila ichi infeksiyasi bunda. Bitta pnevmoniyani o'zi emas, bu yerda enterokolit, nekrotik enterokolit ham bor. Ichidan qon kelish, kafeinning bo'shi kelish shunaqa belgilari bordi. Shular. Shu. Demak, bu apparat rosa yordam beradi. Ha, mana ishlayapti-ku hozir. Yaxshi. Yordam beryapti. Bu yerda ham bitta apparatimiz ishlayapti, endi bunaqa emas, boshqachasi. Kattaroq bola edi. Bu yerda endi kattalar yotadi, bu yerda chaqaloqlar yotadi. Roddomdan kelganlar oddiyna, stop sterilni bo'lsa hammasi shuncha. Yana undan tashqari infuzomatlar bor. O'sha bolaga doza bilan kerakli dozada, kerakli tezlikda berib turadigan apparatlar. Iloji bo'lsa, yana bitta bo'lsa yomon bo'lmas edi. Iloji bo'lsa. Xat bilan chiqdingizmi? Yana bitta balki qilib beradi Shoh Mansur aka. Agar iloji bo'lsa, qizilsa. Smetalarini to'g'irlab. Ha? Yo, hali xat bilan chiqmadi. Bu xat bilan chiqish kerak ekan-da. Endi yana chiqamiz. Endi hozir endi anaqa yo'l yo'q bizda. Yo'q, yo'q, yo'q. So'rasa, berlar, yo'rostan. Endi buni pulini eshitib qancha chiqdiribsiz? Chuchmaysiz. Bu o'zingizga pul so'rayotganingiz yo'q. To'g'ri. Oilangizga pul so'rayotganingiz yo'q. Lekin apparatda gap yo'q, juda ham yaxshi. Yaxshi ishlangan, Shvetsariyaniki yaxshi ekan. Programmasi anaqasi ko'p. Yaxshi. Demak, xat bilan chiqing, albatta. Rahmat, ishingizga rivoj. Bolajonlar, har doim baxtingizga sog'-salomat bo'lsin. Xo'p, rahmat. Sizlarga ham rahmat. Ikki kas vakillarini adashishga haqlari yo'q deyishadi. Ulardan biri huquqshunoslar bo'lsa, ikkinchisi tibbiyot xodimlari. Shoh Mansur akaning deputatlik faoliyatlarini kuzatarkanman, ular aynan tibbiyot va ta'limda ham adashishlarga yo'l qo'yib bo'lmasligini ta'kidlab o'tmasalar-da, xatti-harakatlardan bilib oldim. Balki shuning uchun ham deputatimiz tibbiyot muassasalariga ko'proq e'tibor qaratar. Bizning keyingi obyekt Mirzo Ulug'bek tumanidagi oilaviy poliklinikalardan biri bo'ldi. Shifokor muavvinlari To'xtash aka, mana bularning murojaatlari bo'lgan tuman sog'liqni saqlash boshqarmasi orqali murojaat bo'lgan. Shu murojaat bo'yicha bularga katta mablag' ajratilgan, markazlashtirilgan ahvolda bir qancha jihozlar, tibbiy jihozlar qabul qilindi, sotib olindi, tenderlar endi markaziy demak boy moliyalashtirish etganimdek yoqqa tushgan, o'shaning asosida bularga jihozlar berildi. Mana hozir ko'rsatsinlar.
Poliklinikaga olingan tibbiyot jihozlari nafaqat o'sha hudud aholisi, balki shifokorlar uchun ham quvonarli holat. Chunki shifokorlar uchun ish quroli soz bo'lsa, tashxis aniq qo'yilib, davolash ham osonlashadi. Mana bu eski flora, bu zamonaviy. Zamonaviysi keldi. Mana endi hozir buni. Hali ochilmadi. Yaqinda keldi o'zi, bir hafta bo'ldi. Buni mutaxassis kelib, hamma narsa chumchuqsiz deydi-yu. Kelib mutaxassis ustanovet qilib, ana unga qo'l qo'yib, garantiyalarni berib, o'rgatib, keyin ana qiladi. Uzi aparat olganmiz, uzi aparatni kelib ustanovka qilib berdi, ishlatyapmiz xudoga shukr. Uni ham ko'rsatyapmiz. Hech pulliki anaqa. Mana deydi, mashin 8000, o'zi 1 milliardga mo'ljallangan moliyalashtirilib bo'lgan 4-chi poliklinikaga. Hozir taxminan 8 millionlik atrofida bor. Yana bir 2 millionlik tender atrofida turibdi. Shuning ichida uzi aparati turibdi. Uzi aparatini ishlatishga eksportatsiya qo'yishmiz. Ha, uni ko'rsatadilar. Mana bu bitta anolari i buni markazlashgan bo'yi. Yo'q, ham bor. Ana o'zi ustanovka qiladigan. Bu yoqqa buni olib kirmadi bu. Bu tibbiyot bosh boshqarmasi shartnomalarni ular tuzatdi. Ular tuzgan, ular endi bunga mas'ul olib kelib ekspluatatsiya montaj qiladi. Montajdan keyin ekspluatatsiyasini o'rgatib, keyin zamonaviy mana to'xtash aka, hozir fluorografiya zamonaviy aparat olingan. Ha, ultratovush. Da, ultratovush ham zamonaviy. Yana qanaqa kamchiliklar bor? Endi hozir mana deputatimiz shu masalada endi o'tganda yozgan ekan, anoda aytganmiz bizlar. Endoskopiya. Endoskopiya. Chunki bizlarda endoskopiya stavkasi bor, chunki men как дублёр считаюсь военкоматскими. Военкоматскими келади, военкоматскими ko'ramiz bizlar. Tamam, endoskop bo'lsa aholiga ham qulay bo'ladi-da. Xizmat uchun ko'rikdan bu yerga kelishadi, o'tishga. Tumanlikka. Bu yoqda agar endi bani odam anoq jon bo'lmay qolsa, komandirovka ketib ketsa, men ka dublyor ishlaysam, men ko'rib beraman. Bizning o'zimizning territoriyadagi mana shu bir oylik mana MPR deyiladi, boradiganlar ham menga keladi. Mana qarang, endoskopik apparat kerak ekan. Shomasurki bilarmidingiz bu qanday? Mana endi bu keyingi etapda turadigan narsa. Undan tashqari mana boya men sizga aytdim. Shahar tibbiyot bosh boshqarmasi masalasi bo'yicha ya'ni yilga 2022-23 yilga katta dastur qilinyapti. Shu dastur bo'yicha bosh boshqarmaning rahbari, tibbiyot bosh boshqarmasi rahbari kechagina sessiyada Anvar Valiyevich Alimov o'sha loyihalarni qilinadigan ishlar va qilingan ishlar va kelajakda qilinadigan ishlar ko'rsatib o'tdilar. Shu bo'yicha shu muammolarni men yana ko'tardim. Ayniqsa mana shu poliklinikalarni birlamchi tizim, shu poliklinikalarni zamonaviy jihozlar bilan, tibbiyot jihozlari bilan ta'minlash masalalari. Unga o'sha dasturga kirgan ro'yxatlar bor. Agar u ro'yxatlarga kirmagan bo'lsa, biz uni ko'rib chiqib, u yerdan axborot olib, imkon darajasida yordam beramiz. Tishlik vaqti o'tib ketgan bo'lsa ham ataylab Shomansur akaga bu haqda so'z ochmadim. Chunki maqsadim deputatning har doimgi kunlardan birini yoritish. Ammo shu payt Shomansur akani o'zlari ishxonalariga qaytib borib, u yerda tushlik qilib olishlari kerakligini aytib o'tdilar. Odatda ko'pincha harakat qilaman shu institutimiz hududida ovqatlanishga. Bir pela choy, misol uchun ketlarga yoqqa buyoqqa chiqishga imkoniyat bo'lib qolsa boshqa gap, lekin harakat qilaman shu yerda, chunki biz mana professor Sodiqov, Olimjon Zoirovich bilan 74-yildan beri bir-birimizni bilsak, o'shandan beri undan keyin ma'lum bir davrda birin-ketin yoqlaganmiz, dissertatsiyalarni birga ovqatlanishga o'rganganmiz. Uydan qayda olib kelamiz. Bo'lsam vada shitta tez harakat qilib qizlar tayyorlab bergan bir pela choy, bo'lsa ozgina meva, xol meva yeb ovqatlanib, undan keyin yana ishga. Ishxonada ishlab yurganda eng yaxshi ovqat sevimli o'zingizni ayolingiz tayyorlab bergan ovqat shu deb olsangiz, bundan zo'r ovqat bo'lmaydi. Mana shuning uchun shu xuddi uyda qanaqa ovqatlansak, bu yerda xuddi shunday ovqat. O'shaning uchun uydan olib kelamiz, bilmadimi? Qorin to'ydi, g'am ketdi. Endi Shomansur akaning faoliyatlarini kuzatishda davom etamiz. Biz deputatimizni ortidan laboratoriyaga yo'l oldik. Shomansur aka bu jihozni ko'rsatmasa bo'lmaydi, dedilar. Xayrli kun, yaxshimisiz? Sog' yaxshimisiz? Qalay ishlaysiz? Assalomu alaykum. Mana bu yerda
Devlet tomonidan katta ahamiyat berilyapti va Fanlar Akademiyasini ilmiy tekshirish instituslariga ham deputatlarni ham qandaydir bir faolligi asosida ilmiy jihozlar kelyapti. Lekin bu bitta katta qaror bo'yicha yadroviy magnitli rezonans priborı kelgan. Bu moddaning strukturasini chiqarib beradi. Mana Xayrixon gapiradi. Mana bu eski oldingi olgan jihozimiz. Mana bu yerda yaqindagina yangi Yaponiyanikini olingani hozir ko'rsatib, qisqa qilib gapirdi. Ajratilgan ko'mak yordamida olingan, Yaponiyaning Jewel kompaniyasidan xarid qilingan. Hozirgi vaqtda bu uskunamiz O'rta Osiyo miqyosida yagona hisoblanadi. Bu uskunaning vazifasi o'simliklardan ajratib olinayotgan kimyoviy moddalarning tuzilishini aniqlashdan iborat. Farmatsevtika sohasida, demak, dori yaratish jarayonida asosiy bosqichlardan biri ajratib olingan biologik faol moddani strukturasini, tuzilishini aniqlash hisoblanadi. O'sha vazifani hozirgi vaqtda mana shu uskunamiz bajarib kelmoqda. Bu nafaqat bizning institutda bajarilayotgan ilmiy tadqiqot ishlari, balki respublikamiz miqyosida olib borilayotgan barcha kimyo sohasiga tegishli barcha ilmiy tekshirish ishlari natijalarida bizlarda o'sha uskunamiz qatnashmoqda. Odamlar bir xil deputat deganda xonada o'tirib, hamma narsani hal qiladi degan fikrlarga boradi, lekin aslida unday emas. Demak, o'sha okrug bo'yicha bevosita ishlarni qilishga, bevosita o'sha muammoli obyektlarga chiqib, u yerda berilgan murojaat bo'yicha qilinayotgan ishlar qanaqa darajada ketyapti, o'shalarni ko'rib, hozir birgalikda baho chiqaramiz. Mana endi bu yana bitta mahallamiz, olimlar mahallasi. Bular ham bizga murojaat qilishdi. Shu bolalar o'ynaydigan joy bo'lsa, stadion bo'lsa, bir faol bo'yitdi, faol aktiv harakatlar qiladigan bo'lsa deyishgandan keyin buni moliyalashtirishga smetalarini qildik. Mahalla jamoasidan murojaat bo'ldi menga deputat sifatida. Men uni hammasini loyihalarini, ekspertizasini amalga oshirish bilan birga bir qatorda bo'yitgandek o'rnatilgan tartibda shahar deputatlar, xalq deputatlar kengashiga yubordik. U yerda byudjet komissiyasida ko'rib chiqildi. Tasdiqlangandan keyin kengashda sessiyamizda kengashimiz tasdiqlab berdi. Shu bo'yicha moliyalashtirish Mizolibek tumanini hisob raqamiga tushdi. Mana u yerdan tender o'tkazib, mana shu tender asosida shu stadionni boshqatdan mudrat begovoy, hali chopadigan darvozalari, yo'lakchalari, mana bu yerga tennis o'ynaydigan joy qilinyapti. Mana bu yerda mini futbol o'ynaydigan joylarni qilib, hammasini qilib shunga moliyalashtirish ajratilgan. Bular oktyabr oxirigacha hammasini mukammal tamomlab berish anaqasida turibdi. Yog'ingarchilik boshlanguncha bular hammasi tamom bo'ladi. Hammasi mana uje darvozalarni moylayapti. Hozir yangi ma'lumotlarga boshqatdan yangi o'tli keldi, boshqa bo'ldi. Hammasi ko'kalamzor bo'ladi, sepilgan anaqalari bor. Buni Oydin opani bilan birgalikda shu mahallada turuvchi faollar chiqib iltimos qildi. U bo'ldi. Undan tashqari bu yerda anchadan beri shu daraxtzorlarni sug'orish muammolari bor edi. Lekin bunga ham mahalla juda faol murojaat qilindi, 75 metrdan suv chiqarib berishdi, boshqa korxona chiqarib berdi. Lekin xalq manfaatdor bo'lib turibdi shundan. Deputatni muammoni ko'rib turdik, lekin uni moliyalashtirishga boshqa bir tadbirkor harakat qilib qilib berdi. Bu ham juda katta masala. Mana endi hozir Oydin opa masala bu yerda katta ta'mirlash ishlari ketyapti. Bu yerda asosan mana bu ham qurilish ketayotgan ekan. Bu yerda mana bu bizani Navnuxon mahallamiz. Bu yerda katta bir IT park tushgan va yangi qurilish komplekslari ketyapti bu yerda. Bu o'tgan Navnuxon mahallasini binosini hozir boshqa joyga qurish masalasi turibdi. Mahalla qabul qildi. Bularni keyin olimlar bu yerda bo'lingandi ikkiga. Yo'q, yo'q ketgan, bu yo'q, bu yo'q ketgan.
Lekin bu yerde hem katta kuruluşlar ket yaptı. Geologiya bo'yicha davlatimizning ustuvor yo'nalishlaridan biri geologiya yer osti koni qidirish masalalari bo'yicha geologiya instituti rahbariyati vazirliklar hammasi bir joyga kelib kompleks bo'yapti. Bu yerda o'qish ishlari oliy ta'lim muassasasi qo'mitasi bo'ladi. Shunda yonida park, IT park birlashadigan, o'qiydigan maskanlari bilan davlat tomonidan moliyalashtirilgan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizmisiz? Ha, yaxshisiz, yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Madina aka. Keling, keling. Keling, keling. Kelinglar. Yaxshimisiz, Oydin opa? Oydin opa bilan obdon so'rashgach, maqsadga o'tdik. Saylovdan oldin sizga juda yaxshi ma'lumki, demak Shomosir Shosaidovni biz juda ham yaxshi bilamiz oldindan. O'zbekiston Fanlar Akademiyasining o'simliklar kimyo institutining direktorlari va kimyogar olim sifatida juda yaxshi bilamiz. Chunki o'zim ham olima bo'lganligim uchun biologiya fanlar doktoriman va mahallamiz olimlar mahallasi bo'lgani uchun Shomosir Shosaidov bilan eskidan tanishmiz. Lekin bular o'zlarining nomzodlarini shahar deputatlar kengashiga qo'yilganlardan oldin ham kelib bu yerda juda ko'p aholi bilan uchrashuvlar tashkil qilib berganmiz. Ana shu uchrashuvlarda bo'lajak deputatimiz xalqqa juda chiroyli va'dalar berdilar. Qanaqa va'da? Asosiy mag'zi shundan iboratki, o'zlari olimlar bo'lganligi uchun olimlar mahallasini birinchi navbatda ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi, aholining turmush darajasini rivojlantirishda almali yordam ko'rsatish va sog'lom turmush tarzini shakllantirish va mahallada ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan aholi bor. Ana shu aholining muammolarini o'rganib, ularga qo'ldan kelgancha yordam berishga xalqni oldida va'da berganlar. Shunda fuqarolarimiz saylovda bir ovozdan Shomosir Shosaidovga ishondilar, bergan va'dalari, demak, mahalla Shosaidovga ishondilarda, bergan va'dalari asosida ular hammalari ovoz berishdi va bir ovozdan yuqori foizda bular o'tdilar. O'tganlardan keyin albatta xursand bo'ldik. Keyin saylov o'tgandan keyin bir oy o'tmasdan 15 kunda ichida mahallamizga tashrif buyurdilar. Tashrif bu birinchi qilgan ishlari aholini yig'dilar. Mahalla fuqarolar yig'inini zalimizda yig'ib turib, o'sha yerda o'zlarini yana qayta saylov oldi dasturi emas, saylov keyindan keyin amalga oshadigan dasturlarni e'lon qildi, biz tabrikladik va shundan boshlab mahallada har kvartalda kvartalda yig'ilishadi. Faqat bizim mahalla emas, uch oyda bir. Mana zalimizni ko'rsanglar, bularning ish kunlari, mahallada qabul kunlari qo'yilgan. Har uch oyda kvartalda yig'ilib, faqat bizim mahalla emas, o'sha o'qrumizdagi mahallalar ham bizga keladi. Bu yerda aholini muammolarini eshitadilar, fikrlarini o'rganadilar va kerak bo'lsa joyida yechib, agar yechilmaydigan bo'lsa shahar darajasiga ochib olib chiqib yechib kelyaptilar. Xonada o'tirsak, o'tiraveramiz. Mahalladagi holatni o'rganish uchun bu hududni aylanishimiz shart. Bir bir bu yerda yashaysizmi? Ha, shu yerda. Bilan tanisizmi? Deputatmiz. Tanidilar, ovoz berganlar. Qanaqa muammolaringiz bor sizda? Shaxsan aholi sifatida. Qanaqa muammolaringiz yaxshi? Yaxshi bo'ldi. Qanaqadir savollar. Bizani tomimiz bor. Nima? Tomimizni anaqa turbalari bor, o'sha ulanmagan. Yomg'ir yog'sa, chakka tushadimi? Yo'q, chakka o'tmaydi-yu, suv to'g'ri pastga tushadi. O'sha jek muammolari. Tarnov kerakmi? Kela tarnov kerak. Bir-biriga ulanmagan. Ulanmagan bor, mana ana tarnovlar bir muammolar bor. Bulqalari ochilib qolgan. O'sha jek tikadi. Masha o'yimi? Yo'q, bir drop uchinchimi? Hozir. Suv o'yini ishlagan bolalar ikkiga ajratib ketdi. Ajratib ketdi, o'shani qilishmadi-da. Qo'ysa bo'ldi, yaxshi bo'ladi. Ha, bo'pti, bo'lmasam. Go'zali. Oydin opa, bo'ladi. Mana bu. Mana qara, Masur aka bilan hal qilamizmi shuni? Hal qilamiz. Bu muammosi yo'q, unaqa qiyin ish emas ekan. Boshqa hafta shundoq olib bundoq qo'ysa bo'ldi, yuboramiz. Masala hal bo'lishiga va'da berildi. Endi tezkorlik bilan boshqa mahallaga yo'l olamiz. Maqsad
ko'proq hududni qamrab olish. Alo, o'zingiz yaxshimi? Rahmat. O'z qanaqasiz? Rahmat, men yurimda. Ha, yaxshi. Ana hozir tupiklarni eslayotdim. Ana tupikda bir chiqib gapam bo'ldi, asfalt bo'lmadi, boshqa bo'lmadi. Bular asfalt bo'ldi. Obodonlashtirish kelib Umid menga doklad qildi. O'shadan tupiklarni deb qilib berdim dedi. Ha, mana endi yana muammolar bo'lsa, boshqalar bo'lsa, endi mana bu yil yaxshi men 2 marta patrulga xat yozgandim. Xat yozgandim. Ko'chamizni yarmisi qilindi asfalt. Qo'yan tovoni qoldi. Endi obod mahalla dasturiga kirgan. Ha, o'shanda. Bu dasturdan tashqari bo'ldi. Necha yoshdasiz, doda? Men 80. Ha, ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Umid uzoq bo'lsin. Boshlamang. Esme, esme. Endi elim deb, yurtim deb. Endi chiqib qolyapsizmi, yaxshimi? Nimani? Yo'llaringiz yaxshi bo'lib qoldimi? Endi ko'chamizni hamma duo qilyapti. Behzod ham duo qilyapti, mashq qilgan odamlar ham duo qilyapti. Yaxshi joy bo'ldi ko'chamiz. Endi mundan buyon ta ishlar bordi. Trotuarlarni yo'qotishimiz kerak. Bu Oqqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini. Bu hududdagi insonlarning quyinchakligini o'zingiz ko'rib, guvohi bo'ling. 80 yoshdan oshgan doda mendan tez yurar ekanlar. Qoyil qoldim. Shijoatlar tark etmasa ularni. Cholli bo'lib ketdi hammasi. O'g'lim bo'lib ketdi. Hech kim yashamaydi pashta o'tdi. Men o'sha ushlab turishdim bir bani endi. Hamma odamlar men gapirar Zokir aka. Hali ko'rsatuvimizda bunaqa joy bo'lmaganda, deputatni bir kuni ko'rsatuvda. Nima bo'ldi? Bu yerda nima qanaqa qilmas so'rayman, aytdim-ki, bo'ladi, bo'ladi. Men yozganman pasal kelgandim. Shuni qilamiz. Mana anchimcha endi hozir ko'chamizga solvalar qilindi. Bu nima mashdi? Bu oldi. Mana qarang. Xotti ko'chib bo'ladi. Chiroyli ko'chib bo'ladi, ishto manlama. Bu yerda menga trotuar qilindi mana. Yaxshi odam yuribdi. Bu yerda menda ishto mashinasi sinmaydi. Ayoda bir avariya bo'lsa ko'chada hamma mashina mashina yuradi. Ha, endi hozir. Siz hatto qayerda yashaysiz? Yo'q, yo'q. Bu yo'l tomondan. Mana bu yerda ancha muncha. Mana ancha muncha ish bor ekan, mana bu. Ancha muncha ish bo'lsa ham baribir. Gazlarni hammasini nariqa loyiha qilish kerak. Gaz kommunikatsiyalar ham o'tgan. Loyiha qilish kerak, bularni hammasini. Ko'chani kengaytirish haqida gapiryapsizmi, Zokir aka? Tosh shahar gazi loyihalar qilmasa, boshqa qilmasa, buni hammasini Bunda bunda bo'lmaydi narsa. Men bir masalaga hozir qilinadi bu. Buni kelajakda agar reja kirsanglar, tubdan o'rganib chiqish kerak ekan. Mana mashina o'tishga imkon bor. Siz aytayapsiz, endi mashinalar nari ko'chalar yopilganda bu yerdan tirbandlik paydo bo'lyapti. Odamlar yuradimi? Yaxshi ham trotuar bo'ldi, chiroyli trotuar bo'ldi. Trotuar bo'ldi, chunki agar oldidan trotuar bor. Endi trotuar bo'ldi. Loyihalashtirishga kirishmasa shahar boshqarmasi qilmasa buni deputat kuchi bilan mana bu mayli men bir aholidan tushgan takliflar bo'yicha shomon sirakasiga mana shu tushgan edi yo'l bomba qilish masalasi bo'yicha bular shahar nima dedi deputatlar bu katta ish bo'ldi hamma domlarni ayolda ko'chasi ayoldalar ish zamonda yo'q ish ko'rmi ne bu odam shunaqa qilgan mana bu nima shunaqa qilish mantiqga ham olib tashladi odamlar faqat mashina shotdan yuradimi endi bu ko'cha ku bu ha ko'cha bu ko'cha ha ko'cha buni okim ko'zlar berganmi kim ko'zlar bergan bilaman men tushunmayman de men tushunmayman Mali buni o'rganib chiqamiz, hozirsini ko'rish kerak. Hammasini olib tashlayapti-yu hozir. Bitta uchastka men oldim, uchastkani yo'yaydi. Mana bu yerda ham egal bo'lganda, yana olib tashladi hammasi mana. Hammasini olib tashladi. Mana hozir ham nima kerak bor menga, nima kerak bor. Domda yashayapti. Mumkin emas bu ham. Mumkin emas bu ham. Zokir aka? Bu yerda ko'chani kengaytirsa, mashinalar faqat shu yerdan yurib mashina qo'yib qo'yishmasmikan? Bitta oldim bitta ayvonda garaj ko'p edi. Hamma garajni o'ndirdik. Bitta garaj qolmadi. Rosa faol ekansiz, lekin qoyilmalik. Men mashq turganman, mashq ko'tib bo'lganman mashq. Ha, bular yashim keladi, qizim mashq. Oldim boshqa chel, beraman. Chetra o'tiring boshqa ko'r. Ha, dom oldi nima? Dom ayvonda yurish kerak, to'g'rimi? Yurishga ayvonda ayvondan bosh. Ne bir qilmas, yarim yo'ni ko'chani egallab olgan. Bu ko'cha-ku, ko'cha dilab mashina uchun. Mana bu garajdan oldinda obodonlashtirish ishlari ketyapti. Betga bu programma katta o'sha obod mahalla dasturidan ketyapti. Daraxtlarni kesishga taqiq qo'yilgan. To'g'rimi? Mana hozir buni oladigan bo'lgan taqdirda, bular ham
Bu kopyeli daraktı, bunu hem kesip olması gerek. Kesip olmaydı. Bunu ben bir adam alıp, kim getirilmiş, bu dediğim bu için, üçüncü bir yalanı koyup dedi. Darak meselesi muamma boptur. Biz de intikap alalım bunu. Ekologi bilemem bir yerine kasır. Kaz bunu, kanak bu yol kıladığın bursa bu darakla hemen sonra taşır. Bu darak kanakalı bu, kanakalı bu. Dobre, здравствуйте. Как поживаете? Все нормально? Здравствуйте. Что с ногами? Да, подвернул у нас там стройка же большая идет, да. Ну как там у вас с этим проблемы, когда же были? У нас проблем много, вот у нас сейчас решается. Ну тогда, тогда мы решили же. Да, решили. Там у меня блок все хорошо сделан. У меня вот 17-й большой остался. У нас первый раз такая идет реконструкция улицы. Значит, там были поставлены вопросы по отсечению дождевых сточных вод. Там сейчас делают дренажные колодцы. Расширение дороги, поскольку она была узкая, пожарная машина и скорые не проходили. Перенесли столбы освещения. Они стояли посередине проезжей части, проехать было невозможно, сейчас переносят. Холм, сейчас его должны вот поднять, забетонировать, чтобы многоэтажные дома не сползали. И если вот это вот все заасфальтировать, много парковочных мест, для, потому что дом колоссальный, 144 квартиры, и иногда в семьях, благодаря вот нашей республике, по одной, по две машины. И где-то как-то надо парковать, чтобы мог транспорт проходить. Вот сейчас все это делается. Ну, конечно, когда... Абат Махалла Дастурия Кирген Ушеттен Пульден более. Когда это вот все осуществится и положится, это будет такая красота. Обращение граждан, которые были удовлетворены. Маштам Уша дастурга киртдик, деп ошо. Мана энди болуп турупчу. Улар менен учурашуу болот деп деди. Ахвал менен учурашканымызда шу таклифлерди киргизгенлер де, шу таклифи шаар советтери киргизип, шуну планга киртилдилер де. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi va aholi bilan suhbatdan so'ng Shomansur aka yana bir joyga kirib chiqishimiz kerakligini aytib qoldilar. Kirsak, kiraveramiz de. Bu mahallaga qo'limdan kelsa yordam beraman. Mana masalan. Bu safar ataylab mashinadan tushmay Shomansur akani kuzatmoqchi bo'ldim. Odamlar erinmay deputatni oldiga kelib muammosini aytmoqda. Bu nimadan dalolat beradi? O'zim javob berib qo'ya qolaman. Bu odamlarning muammosini hal etilishiga ishonchidan dalolat beradi. Biroz kuzatib bo'lmadi. Jurnalist mashinada jim qarab o'tira olmas ekan. Asfalt nimadan gaz. Gaz, gazni hozir gaplashdik. Mahallaga. Mahallada gaz yo'qmi? Bor. Kam yonan, bitti kam yonmadı yok. Basın bunu pas et. Halkısı buladın bunu? Yine hazır şu köçelerini yazadığım buldular. Müracaat kübelerle ben çıkamadım. Şehir gezgeye çıkamış. Kani imkaniyat kana kadar. Hazır, gaz meselesi şunda hal buldu. Bütün şehir bu içi birbirine ulan dedi. Hani zakal sofka dedi. Zakal sofka buldu dedi. Çünkü için hazır belki uşağının basımları normal buladı. Çünkü aldın alakıda alakıda bugün için o tumanı bir köçesi de yok, mamında tumanı mamın köçesi de yok, mamında kop buladı gen bu kalıyordu. Hazır bana siz bari taş buladı gen bunam, tuman gaz bunam geplersiniz. Haa tuman gaz bunam geplersiniz. Tuman gazı etti ki bize hamasız şehirdeki zakal sokuyor bu oldu. Bu yıl münakı mama bu muydu deyip durdu. Bu yıl pasaydı mı? Bana bu yıl. Demek geplersiz gereken de. Bana yedi koreli. Bana yedi. Oziz bilas, kun soğuk bo'lgandan suvda jism kengayadi, soğuda torayadi. Gazi ham xuddi shunday xususiyatlari bor. Undan keyin o'sha padacha qiladigan nasoslarni, GRP'lari, boshqalarini o'shani qarab ko'r beradi. Yoz yillik dedi-ku, bir o'tirib yana bir maslahatlashamiz. Tuman gazga chiqamiz, undan keyin natija bo'ladigan bo'lmaydigan shaharga ham bo'ldi. Mana endi xotirjam deputatimiz bilan suhbatlashib olsak ham bo'lar. Kuyinchak. Har bir so'zini o'ylab, dona-dona qilib gapiradigan deputatimiz qanday inson? Uning ham armonlari bormikin? Armonim bor. Mani studentlik paytimda adamlar o'tib ketganlar. 20 yosh edim men. O'qidik, mana bilimli bo'ldik. Rahmatli oyimlar 93 ga chiqib o'tdilar. Shu
oyimdagi hamma xizmatlarni qilganmiz. O'g'il farzandlar, kelinlar, qizlar. Qochga ham borganlar, umraga ham borganlar, hammasini. Lekin mash kunlarni misol uchun direktor bo'lganimni ko'rganlar, lekin ma'muriyatda ma'muriyatga xalq deputati bo'lib xalq ishi bilan yurganini ko'rmadilar. Adamlar misol uchun institut bitirganimni ko'rmadilar, chunki to'satdan birdaniga o'tib qoldilar. Ular 68 ga chiqqan paytlarda o'tib ketdilar. Men aytdimki, bu qanday gap? Lekin ularni tarbiyalarini olgan bizlar. Kenja o'g'ilmisiz? Yo'q, mendan keyin yana ikkita ukam bor. Mendan oldin ikkita akam var edilar, ular o'tib ketishdi. Bitta singlim, bitta opam var edilar, singlim bor. Hozir endi ulug'i, kattasi men bo'lib qoldim. Lekin o'sha akil bo'linglar, to'g'ri gap bo'linglar. Odamlar rahmatli ko'p shu narsalarni o'rgatardilar. Inson hayotda samimiy bo'lish kerak. To'g'ri gap haqiqatda gapirsangiz, to'g'ri gapirganingiz bu sizni yutug'ingiz. Og'ir vazmin bo'lgin deb ko'p narsani o'rgatganlar o'sha o'g'itlari avvalambor uydagi oilada tarbiya qolaversa, keyin shu kunlarni ko'rsalar bo'lmasmidi deb armonim bo'ladi. U paytda yosh bo'lganmiz. Meditsina unchalik balkim o'sha paytda rivojlanmagandir. Bilmay qolib shu o'tib qoldilar, o'tib ketganlar. Shu sharmon qilaman. Shamansur aka yaxshi deputat, yaxshi turmush o'rtoq, yaxshi ota. Inson sifatida qalbingiz tubida qanaqa insonsiz? Hechkim yetmagan gaplaringiz. Hech shuni ichimdagini, qalbimdagini tubida bo'lgan o'zimni his-tuyg'ularimni birovga hech qachon qaytgacha oshkor qilmaganman. Eng katta baxt bilasizmi nimada? Mehnatda, halol mehnatda. Lekin katta baxtda shundan iboratki, shunda ulug' bepoyon davlatimizda. Men bosh ko'p chet ellarda bo'lganman xizmat safarlarida. Insonlarni bir-biriga bo'lgan munosabati bizachaligi yo'q. Xursand bo'lamanki, shu yurtda tug'ilib, shu yurtda o'zimni mehnatim bilan qandaydir bir davlatimizga kerak bo'lganimdan xursand bo'laman. Xalqimizni og'irini yengil qilishga qo'shayotgan xizmatimdan xursand bo'laman. Shuning uchun charchoq bilmayman. Misol uchun boy aytdimki, yurasiz, lekin bunda olib qarasa, boyga yordamingiz tufayli xalqi vakillari chiqib rahmat deb turganda charchoqlaringiz esdan chiqib ketardi. Chunki mehnatingiz tufayli qandaydir bir ularni og'irini yengil qilib berdingiz. Bu ham o'ziga yarasha katta baxt. Siz uchun baxt nima? U qanday tuyg'u? Qachon his qilinadi? Shamansur aka bilan bir kun davomida yurib, bu inson uchun baxt quyoshning chiqishi, insonning ertalab sog'-salomat uyg'onishi, boshqalar ko'zida quvonchni balqishida ekanini kashf qildim. Zero deputat bu balandparvoz nutq so'zlaydigan inson emas, balki boshqalar dardini his qilib, shu bilan yashab, uni bartaraf etishga butun kuch va g'ayratini sarflaydigan insondir. Deputatlik bu lavozim ham, mansab ham emas. Bu chin ma'nodagi insoniylik maqomi.